Да. Узбекские голуби, андижанская линия, белый джуван. Голуби города Ош. Andijon zot kaptarlarimizni O'zgarib qolibdi. O'shdagi mana chiqargan juvoni Oquruq. Nor chiqsa kerak juvoni. Narigi katta ha, katta ketadi yana. Mana to'lov oldiroqda ekanda, o'shanda ham kattaroq edi. Onani ham kallalari to'lsa, Mandaqa обсуждениyalar bo'ladi deb gapirib qo'ying. Atrofda bo'lsa kerak-da. O'ng tarafda. Birolar mola yurish qilib qochadi. Birolar sayrab qo'yadi. Hozir yakka chiqqanchi. Kabutarvozlarimiz mana shu yerga to'plangan. Ammo uni dog'isdan yeyish kerak. Avata degan bor. Otabek anchanda Mana shu yerda maslahatlashib kabutarvozlar mana. Maslahatlashib oxirida bir narsa qilyapmiz. Chillarni bir narsa qilyapmiz. Chillarni karavotga soldik-da. Nima bo'ldi? Bola chiqib qolishi ham o'ron zo'rib ketibdi. Haligi nimada ikkita otabeklar deb. Haligi tillab qo'ygan ekan. Baribir Kabutarvozlarimiz hammasi shu yerda mana. Noron aka. Berganmi? Ko'raylik. Hali bittalikmi? Aka mana burchakka chiqib yotibdi. Bo'yningiz kerakmi? Ular hamtanami? Ha, bitta. Hamtara. Mana o narigi ananor. Endi hali endi ko'ramiz. Mana shu norni olingchi, norni. Nor. Otabek qani bunga olib kelavringchi, shuni ko'raylikchi. Yoqmas ajon osoblar. Normi? Kim yoqmayapti? Nodi ham serpar, nor ham serpar. Hashlar bo'lmasa Xonada bor. Xonada bor. O'zlari shu ota-onasi aralashgan. Demak katta ekan, katta. Odam kampar bilan serpardan chiqqanda u odam. To'ppa-to'g'ri. Ota-onasi. Nora mayna qoralash. O'zi mola kaptar serpar kaptarda kampar. Katta. Serparu. U hali bug'li bo'lsa da serpar Baraka, baraka. Bashi ham serpar kaptar. Bir qarasiz norga o'xshaydi. Mana sizga bu o'sha serpar bilan kampar aralashgan narsa o'sha mana shunaqa bo'lyapti-da. Quyi qolyapti. Quyi qolyapti. Yo'q, unda mana Andijon kaptarlarida o'zi oqlar ikki xilga bo'linadi. Serpar, kampar. Bu serpar u burundan bo'lgan urug'da bu. Bu haligi Bu hozirgi chiqayotganlar ustilar ular yangi gibrid kaptarlar. Ular o'zi Andijon urug'iga kirmaydi. Haligi indeslar deb kiradi. Charchi.